Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Kompyuterlar va raqamli texnologiya kommunikatsiyasi ancha vaqtdan beri hayotimizning muhim va ajralmas qismiga aylangani barchamizga ma'lum. Bugungi kunda olovdek alanga olib borayotgan bu soha borasidagi tanqidlar yoki turli xildagi nizolar haqida gapirmoqchi emasmiz. Kompyuter daholari har doim ham to'g'ri yo'ldagi, ya'ni zararsiz bo'lgan ishlarni qilishmaydi. Nima demoqchi bo'lganimizni tushungan bo'lsangiz kerak. Ha, kompyuter daholari, ya'ni hakerlar bugungi kungacha sodir etgan ishlari, bank sistemasini buzib kirib, katta miqdordagi pullarni talon-taroj qilganlari, plastik kartalarni o'marishlari yoki ijtimoiy tarmoqdagi pochta va shunga o'xshash sahifalarni bemalol buzib kirishlari ko'pchilikni hayratga solgan. Lekin ba'zida ularning hazillari davlat va milliy xavfsizlikni tahdidga solib kelmoqda. Va aynan tegishli idora xodimlari ularni qidirib topishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bugun biz videoyimizda eng ko'p qidirilgan, eng xavfli va mashhur zamonamiz hakerlari haqida aytib bermoqchimiz. Videoni oxirigacha kuzating va bizdan uzoqlashmang. Commander X. Bu hakerning haqiqiy ismi Christopher Dion va u ismini barchadan yashirib Commander X laqabi bilan tanilgan. Uning Twitter sahifasida 7000 dan ortiq foydalanuvchisi bor. U 4 yildan ortiqroq vaqtdan beri AQSh hukumati qidiruv ishlari xodimlaridan qochib yurgan. Uysiz, qochqin haker hisoblanadi. Anonymous deb nomlangan eng xavfli jinoyatchi hakerlar katta kompaniyalar va davlat kompyuterlari tizimini buzib kiruvchi guruhdir. Uning eng nufuzli a'zosi Dion bo'lgan. Turli shov-shuvlarga ko'ra anonim guruhi a'zolari qamoqqa olingan bo'lsa-da, Commander X hali hamon ozodlikda. Bu uning sergakligi va iz qoldirmasdan g'oyib bo'la olishi natijasidir. Qochqinda yurganiga qaramasdan, Doyle jahon hakerlari borasidagi mavqei juda ham baland. Ajablanarlisi shundaki, u qochqinda yashirinib yurishga qaramasdan, uni izidan tushganlarni ustidan haqorat qilib, kulib yoki kamsitib, Niqob ostida nomli birinchi kitobini nashr etdi. U kitobida hayoti davomida qilgan ishlari, oddiy dasturdan lider hakerlik darajasiga qanday yetib kelgani va anonim tarzdagi guruh bo'lib o'margan joylari, g'ayritabiiy va jinoiy operatsiyalarni ochiq yoritib bergan. Tan olishimiz kerakki, bu tarzdagi kitob yozishni va yana bugungi kunda politsiya ijrochilari izlayotgan narsalarni ochiq aytib berish hammani ham qo'lidan kelmaydi. Maqtanchoq Dayon nuqtai nazari orqali har qanday hacker bo'lmagan yosh avlod anonimus operatsiyalar to'g'risida tushunchaga ega bo'ladi. Ancha vaqtdan so'ng Amerika hukumati katta hakerlarni tutishga muvaffaq bo'ldi. 2011-yilda politsiyachilar Kaliforniyadagi Santa Cruz okrugi saytiga qilingan kiberhujumida Christopher Dayon boshchilik qilgani ma'lum bo'ldi va hacker hibsga olindi. Tekshiruv davomida aniqlanishicha, 90-yillar oxirida Kaliforniyada uysiz aholilarning qo'zg'oloni va bepul internetni targ'ib qilish ishlaridagi hakerlik guruhining siyosiy faoli Dayon bo'lgan. Dayon butun olamga Commander X laqabi sifatida tanilgan va xuddi shu nom bilan bir nechta anonim hujumlarni uyushtirib kelgan. Sud unga 15 yil ozodlikda mahrum etish jazosini hukm qildi va sudda Dayonning advokati 35 ming dollar garov puli taqdim etdi va shu kuni Christopher Dayon qochib ketdi. Mana necha yillardirki Dayon hamon qochqinda yashirinib anonim faoliyatini davom ettirmoqda. Shu bilan birga u AQSh hukumatini g'alati intervyular bilan bezovta qilishni yaxshi ko'radi. U o'z intervyularida Commander X'ni hech qachon yengib bo'lmaydi deya ta'kidlab keladi. Hector Mansegi. Anonymous guruhining yana bir mashhur vakili bo'lmish Hector Mansegi 1983-yil Nyu-Yorkda tug'ilgan. Bolaligidan uni onasi tashlab ketgani sababli buvisi katta qilgan va undan noyob iste'dod borligini payqashgan. U yoshligidan Nyu-Yorkdagi oddiy kvartirada qiyin sharoitda yashab kelgan. Bir kuni Hector oiladagi qiyinchiliklari va moliyaviy sharoitini yaxshilash maqsadida o'zining hakerlik mahoratini ishga soldi va Visa hamda kredit kartalaridagi pullarni o'zlashtirib oldi. Bu unga oldingiga qaraganda ancha yaxshi yashash imkonini bera boshladi. Shundan so'ng Anonymous guruhi tarkibiga qo'shilishida Hectorga ancha mas'uliyatli vazifa yuklatildi. Hech qanday qiyinchiliklarsiz Hector Tunis hukumati bosh vaziri veb-saytini buzib kirib, mahalliy aholi adolat sari ko'targan qo'zg'olonda oddiy xalqni qo'llab-quvvatlay boshladi. Shundan so'ng u o'zini haqiqiy qahramon deb his qila boshladi.
chunki kvartirasida o'tirgan holda kompyuteri bilan minglab odamlarga yordam berar edi. 2011-yilning oxirida u Federal qidiruv byurosi filialiga hakerlik hujumini uyushtirdi va qo'lga olindi. Sud ijrochilari uni minglab hakerlik faoliyati bilan shug'ullangani va qilgan barcha jinoiy operatsiyalarni hisoblab, unga 124 yil qamoq jazosi tayinlashdi. Buncha yilni aqlga sig'dirib bo'lmaydi albatta. Ammo mahoratli hakerni yana omadi keldi va qamoq jazosidan qutulish maqsadida Gektorga davlat agenti informatori va Federal qidiruv byurosi xodimi bo'lib ishlash taklifini berishdi. Aynan shu yo'l bilan qamoqdan qutulib qoldi. Shundan so'ng Gektor AQSh hukumati va NASAga qilingan 300 dan ortiq kiberhujumlarning oldini olishda katta yordam berdi. Xuddi shu kabi boshqa hakerlarni aniqlashda ham Gektorning roli juda ham katta deb hisoblangan. Markus Hitchens, internet olamini saqlab qolgan hacker. Yosh va mahoratli bola o'zining uyushtirgan jinoiy kiberhujumlari uchun ancha vaqt jazolanmay qolgan omadli hacker desak ham bo'ladi. Ammo baxtga qarshi uning uyushtirgan hujumi, ya'ni butun dunyo internet olamining 100 minglab foydalanuvchilariga viruslarni tarqatgani sabab qo'lga olindi. Bunaqa ulkan operatsiyani amalga oshirish uchun juda mahoratli va yoshligidan aqlli bo'lish kerak odam. Shunaqa emasmi? Kompyuter va texnologiya sohasiga bo'lgan uning bu qiziqishini ota-onasi yoshligidayoq sezgan. Angliyaning oddiy doktor oilasida tug'ilgan bu qahramonimiz yoshligidan kompyuter sohasiga juda ham qiziqib kelgan. Lekin negadir uni yoshligida o'zi qiziqgan kompyuter kurslariga berishmagan. Hatto unga ko'pchilik sevib o'ynaydigan Counter-Strike va Call of Duty o'yinlarini o'ynashni ham taqiqlashgan. Bu o'spirin bolaga bo'lgan nohaqlik deb o'ylaysizmi? Ammo shunga qaramasdan yosh qahramonimiz zerikishdan to'xtab qolmay, kompyuter olamini o'zi mustaqil o'rgana boshladi. 13 yoshida unga birinchi kompyuterni sovg'a qilishdi va u ipidan ignasigacha kompyuterni qiziqqonlik bilan o'rgana boshladi. Bir yildan so'ng u internet foydalanuvchilarini shaxsiy parollarini o'g'irlay boshladi. 2 yil o'tib esa u 800 dan ortiq kompyuterlarni o'z qo'liga olib, shaxsiy botini ishga tushirdi. 15 yoshida u noqonuniy saytlarni yaratish, zararli dasturlar bilan ishlab chiqish va hakerlik forumlariga qo'shilishni boshladi. Shundan so'ng esa shaxsiy biznesini anchagina rivojlantirdi. Bu uning tengdoshlari orasida ancha shuhrat qozonishiga olib keldi. So'nggi yillarda u banklardagi minglab odamlarning pullarini bemalol o'g'irlay oladigan mutaxassisga aylandi. Qamoqqa olinganida esa u o'zining aybiga iqror bo'lib, barcha qilgan ishlarini tan oldi. Sud ishlari ancha yilga cho'zildi. Buni oqibatida hacker Markus o'zini ruhan qamoq hayotiga tayyorlab bordi. So'ng natijada esa kutilmagan o'zgarish sodir bo'ldi. Sud Markusni batamom oqladi va ozodlikka chiqardi. Bunga sabab shuki, sudyaning aytishicha, u tarqatgan viruslar oqibatida butun jahonda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan kiber va onlayn hujumlardan saqlab qolgan. Xuddi shu sabab unga internetni saqlab qolgan hacker taxallusi deb nom berildi. Erik Taylor, yana bitta o'z tengdoshlari orasida alohida ajralib turadigan Wunderkindimiz yoshligidan o'ziga kosmos xudosi deya taxallus olgan. U o'zining hakerlik faoliyatini 12 yoshida boshlagan. Erikni aytishi bo'yicha, uni o'g'irlash mumkin bo'lgan pullar aslo qiziqtirmagan. Aksincha shaxsiy parollarni o'g'irlash, veb-saytlarni buzib kirish uni sevimli hobbisi bo'lgan. Tasavvur qiling, 12 yoshli bola birovning video o'yinlarini buzib kirib, o'zini o'yindagi qahramonlar o'rniga bemalol qo'ya olsa, bu juda ham ajoyib emasmi? Erik yoshligida o'ziga o'xshagan iste'dodli yoshlarga va hakerlik guruhlariga qo'shila boshladi. Shundan so'ng esa u o'z guruhdoshlari bilan birga veb-saytlarni ishdan chiqara boshladi. 2012-yilda Twitterni 1 soat offline tizimiga o'tkazdi. Erik Taylorning aytishicha, u Amazon, Apple, Netflix singari katta kompaniyalar saytlariga hujum qilib, undagi mijozlar hisob ma'lumoti bazasiga kira olgan. Buni esa ushbu kompaniyalarning rasmiy vakillari tan olmadi. Yosh hacker Erik ba'zida yashirin tarzda ko'p ishlarni bajardi. Masalan, sodir bo'lishi kutilayotgan xavfli hujumlar, zo'ravonlik jinoyatlari haqida ham politsiyani ogohlantirib kelgan. Keyinchalik Erik taniqli shaxslar va siyosatchilarni nishonga oldi va ularning shaxsiy ma'lumotlarini o'g'irlashni boshladi. Uning o'ljalari esa mashhur golfchi Tiger Woods, razvedka boshqarmasi sobiq direktori Jon Brennan, taniqli modeler
Kim Kardashian va hattoki AQShning birinchi xonimasi Obama Michelle'lar bo'ldi. Oxiri oqibatida hukumat Erikni tutib oldi va bir qancha ayblovlar qo'ydi. Muddatli jazoni o'tagandan so'ng qobiliyatli hacker o'z mahoratini to'g'ri maqsadlarda foydalana boshladi. U endi hukumatga va bir qancha kompaniyalarga kiber xavfsizlik tizimi bo'yicha ishlab kelmoqda va hackerlar hujumiga qarshi harakat qilmoqda. Martin Shkreli, sobiq tadbirkor, Turing Pharmaceutica va Retrofin firmasi rahbari. Amerikaning eng xo'rlangan ishbilarmoni laqabli Martin Shkreli firibgarlikda aybdor deb topildi. BBC xabariga ko'ra, 34 yoshli tadbirkorga 8 ta ayblov qo'yilgan. Hakamlar hayoti uni 5 kunlik 3 ta ish bo'yicha, shu jumladan qimmatli qog'ozlarni firibgarlik va shu maqsadda fitna uyushtirish bo'yicha muhokama qilinganidan keyin aybdor deb topildi. Keyinchalik biznesmenga jazo tayinlandi. Shkreli 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Shkrelining advokati Benjamin Braffman apellyatsiya shikoyati bermoqchi. Sud Shkreliga bir necha yil davomida investorlarni aldab, firibgarlik sxemalarini qo'llagan va o'z kompaniyasidan 11 million dollar olib chiqqan deb hisoblaydi. Shuni ham aytib o'tishimiz kerakki, Shkreli Qo'shma Shtatlarda eski giyohvand moddalar patentlarini sotib olishni boshlagan va ularning narxlarini keskin oshirgan. U rahbarlik qilgan kompaniya Turing Pharmaceutica, OITF va OITSga qarshi dori-darmonga patent olish va uning narxini 13.5 dollardan 700 dollargacha oshirish bilan janjal keltirib chiqardi. Shkreli shuningdek jamoatchilikda g'ayrioddiy fitnalari bilan tanilgan biznesmendir. Cosa Nostra federal qidiruv tizimining oxirgi paytlardagi eng omadli va yutuqli ishlardan biri bu guruhlashgan, ya'ni Cosa Nostra atamasi bilan ataladigan jinoiy to'da hisoblanadi. Bir kechani o'zida birdan 130 kishidan tashkil topgan jinoiy guruh Cosa Nostra Sitsiliya yoki mafiyasi politsiya tomonidan qo'lga olindi. Bunaqasini siz hattoki kinolarda ham ko'rmagansiz. Holbuki Gollivud o'tgan asrlardan beri kriminal kartinadagi filmlarni ko'rsatsa ham, bugungi kunda Cosa Nostra atamasi deb nomlangan Sitsiliya mafiyasi cho'qintirgan ota filmini eslatib yuboradi. Chunki ushbu filmda ham jinoiy talon-tarojlik, odam o'ldirish, qog'ozbozlik va boshqalar hayoti evaziga qilinadigan ishlarni yaqqol ko'rish mumkin. Agarda siz bugungi kunda guruhlashgan mafiya to'dalari qolmagan degan fikrda bo'lsangiz, unda qattiq adashasiz. O'tgan yillarda 500 dan ortiq xavfsizlik organ va 200 ga yaqin politsiya xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor operatsiya natijasida 100 kishidan iborat jinoiy guruh, ya'ni Cosa Nostra qo'lga olindi. Buning oqibatida Amerikada shov-shuvlarga sabab bo'lgan sud va surishtiruv ishlari olib borildi. Kevin Mitnick, dunyoning eng mashhur va eng birinchi hakerlaridan bo'lmoq Kevin Mitnick 1963 yilda tug'ilgan. U Amerika kompyuter xavfsizligi bo'yicha maslahatchi, muallif va iste'dodli haker bo'lgan. 90-yillarda dunyoning eng mashhur hakerlaridan biri aynan Kevin edi. U yoshligidan dunyoning eng mashhur kompaniyalari uchun penetratsion xizmatlarni ko'rsatib kelgan. Kompyuter sohasi endi rivojlangan paytlardayoq IBM, Motorola va Nokia kabi katta kompaniyalar Kevinning dastidan anchagina zarar ko'rgan. Bugun keltirgan hacker qahramonlarimizdan farqli jihati shuki, Kevin Mitnick qilgan ushbu ishlari uchun qanchadir muddat qamoqda o'tirgan. Qamoqdan so'ng u o'z mahoratini yaxshi tomonga burishga harakat qildi. U kiber xavfsizlik bo'limining bosh maslahatchisi bo'lib ishladi. Bugungi kunda uning asosiy bizneslaridan biri bu maxsus korporativ kompaniyalarni buzishga qarshi asbob-uskunalar yaratishdi. Kevin o'z mahsulotlariga to'liq kafolat beradi. Uning mahsulotlari etnik jihatdan samarali foyda beradi deb tan olindi. Qadrli kuzatuvchilar, videoyimiz sizlarga manzur bo'ldi degan umiddamiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizgacha xayr, salomat bo'ling.